Taxor viloyatida me'yoriy chorva so'yish xonalarining soni ko'paygan. Toliqon baladiyasi va Taxor viloyatida yashadigan qori Halilullo Habibiki 20 milliondan oshiqroq xarajati bilan bir me'yoriy maslaxgoh va so'yishxona tuzatgandir. Ko'paytirishcha, ushbu so'yishxonada barcha so'yish marhalalari amalga oshirilib va tozalanib, maslaki ishchilar tomonidan hifz sihaning rioyat bo'lishi bilan sog'lom etlar omada bo'linib, so'ngra bozorlarga arza bo'linadir. Har hayvoni ki biga so'yiladi, har moli ki biga so'yiladi, uni doktorlar sihat hayvoni kontrol qiladi zindasini va ba'dasi ki so'yilgandan keyin uni go'shtini kontrol qiladi, to endi bir go'shti toza vatandorlarga, shorga arza bo'lsin. Xudoy noxosta mardum bo'lmasin ki bir go'shti g'ayri sihiyni jeb, undan keyin yo mariz bo'lsa, yo bir kasal bo'lsa, xudoy noxosta shunday bir hadafga vatandorlarga biz xizmat qilsak deb shu kushtorgoni biga ijod qilganmiz. Shu saloqqa ishlaymiz, bir qiz saloqqa shuga bir saloqqa qo'shmiz. Imamiz bir barobar qassob bizga olib molni ta'sim beradi. Molni biga so'yamiz, doktor bor biga doktor to'fa qiladi. Olib boramiz qassobga ta'sim qilamiz. Biz bir xushmiz yasherdan. Ayni holda Toliqonlik qator qassob va yashovchilari ham mazkur so'yishxonaning ijod etilganidan xursandlik etib, uning sihi va sog'lom etlar bozorga arza bo'lishi va chorvalarning yaxshi nazm va tariqa bilan so'yilishi haqida ham eng muhim va yetarli sanab o'tdilar. Alish kushlarga jo'r bo'lganiga Xudoga shukr. Xeyli biz rozimiz. Olimlarimiz munozzam, tamom nesa suvimiz omada, changak, qo'sh qilingan tamom narsa omada. Biz meshaga so'yamiz, mol bozor ham oldimizga tamom nimamiz munozzam barobar. Avval ki bor edi, mardum har shorni kinoriga va go'shasiga kesilgich edi. Bu boisi isu nima bo'yicha edi. Holiki bikkiga bor, ko'p nima deng rohating, har kim olib kelib hayvonni kesiladi. Ko'p suhulat dediğimiz oson tariqasiga ko'pala mushkil bo'lmadan. Mana shu holda Taxor viloyatining ikinchilik sug'orish va chorvadorlik riyosatining sihati hayvoni otli klinikining doktorlari kun sayin mazkur so'yishxona ishlaridan nazorat etadilar, urg'ulab dedi. Chorvalarning so'yishlaridan oldin va keyin muayana bo'lishi kasallarning ko'payib va kuchayishining oldining olishiga sabab bo'la oladi. متوجه همین گوشت‌های خراب و گوشت‌های دیگه بدونی که تاپا باشه، استاندارد نباشه، چک شدگی نباشه، از وقت خودداری بکنن به خاطر از اینکه تمام مرضات و مشکلات از طریق همین گوشت اکثرا مردم بر متضرر میشه. Aytilishicha, eski paytlarda me'yoriy va tajhizlangan so'yishxonalar bo'lmagani bois xalq ayrim qiyinchiliklar, ayniqsa sog'lomsiz etlarning olishiga majbur edilar. Biroq oxirgi paytlarda ushbu chorva so'yish o'rinlari tuzalgani sabab sihiy va sog'lom etlar bozorga arza bo'lishidan ham o'nlarcha kishilarga ish zaminasi ham ijod bo'lingandir.